Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Siz bilan Farhod Dadajonov. Ajoyib dasturlash turkum darslarimizni navbatdagi sonida bir muxlisimizdan kelgan taklifga binoan qanday qilib Electron JS yordamida desktoplar uchun cross platformali dastur qurishni o'rganamiz. Dasturimiz o'zi Angularda yozilgan veb loyiha bo'ladi. Lekin Electron yordamida uni Windows, Linux va macOS ishlovchi dasturga aylantirish mumkin. Avvalo elektron o'zi nima ekanligini va qanday ishlashini o'rganib olamiz. Undan keyin uni amaliyotda sinab ko'ramiz. Electron.js bu web texnologiyalari yordamida, ya'ni HTML, CSS va JavaScript yordamida cross-platformali desktop dasturlarini qurish imkonini beruvchi framework. Electron frameworki Chromium va Node.js ustiga qurilgan. Ya'ni siz agar JavaScript va Node.js dan xabardor bo'lsangiz, Electron yordamida bemalol cross platformali, ya'ni Windows, Linux va macOS larda ishlovchi dastur qura olasiz. Electronda 2 xil turdagi protseslar bo'ladi. Birinchisi bu main protses yoki asosiy jarayon. Asosiy jarayon main skriptni ishlatib yuborishga mas'ul. Ikkinchisi render protses. U main script orqali yaratilgan har qanday web sahifa aynan render protsessi orqali ko'rsatiladi. Elektronda protseslarning rollarini ajratish uchun Chromiumni multiprocessing arxitekturasi ishlatiladi. Odatda har bir web sahifa izolyatsiya qilingan sandboxed muhitda ishlaydi, lekin Elektron o'sha protseslarning orasida muloqotni ta'minlash uchun operatsion tizimni IPC degan, ya'ni inter-process communication degan mexanizmni ishlatadi. Elektronni muallifi bu GitHub tashkiloti. Albatta, u ham open source framework. Elektron asosida qurilgan mashhur dasturlarga VS Code, Slack, Atom, Skype, MongoDB Compose va WhatsApp desktoplar kiradi. Endi elektron dasturlari Chromium asosida bo'lganligi sababli Chrome brauzerdagi mavjud bo'lgan xotirani ko'p iste'mol qilishlik muammosi elektron dasturlarda ham uchraydi. Lekin shunga qaramasdan elektronda yozilgan dasturlar juda ham tez ishlaydi. Mana elektron bilan tanishib oldik. Endi keling uni sinab ko'ramiz. Demak, konsolni ochamiz va loyihalarimiz saqlanadigan papkaga kiramiz. Ushbu darsimiz uchun sizda Angular CLI va Node.js o'rnatilgan bo'lishi kerak. Ularni qanday qilib o'rnatishni oldingi darslarimizda ko'rib chiqamiz, shuncha ular haqida to'xtalib o'tirmaymiz. Demak, yangi Angular loyihasini tuzish uchun ng, new va o'sha loyihaning nomi yoziladi. Keling, loyihamizni Electron demo deb nomlaymiz. Enter bosamiz. Bu bizga mana shu Electron demo degan yangi papka yaratib, uning ichida yangi Angular loyihasini qurib beradi. Yes bosamiz, enter. Yangi loyihani qurishga birmuncha vaqt talab etiladi. Vaqtni tejash maqsadida men videoni o'tkazib yuboraman. Mana yangi Angular loyihasi yaratib qo'yildi. Endi elektron demo papkasini VS Code'da ochamiz. Demak, kod elektron demo. Mana bu papka ochildi. Endi qiladigan ishimiz SSC papkasiga kirib, bu yerda index.html faylni ochamiz. Bu yerda base.hrf ning qiymati sifatida slash turibdi. Ushbu dasturimiz elektron bilan ishlashligi uchun o'sha slash oldiga nuqta qo'yib qo'yishimiz kerak. Saqlab qo'yamiz. Demak, buni yopamiz. Endi terminalni ochib, loyihamizga elektron paketini o'rnatamiz. npm install elektron. Mana elektron ham o'rnatib qo'yildi. Endi loyihamizni papkasini eng yuqorisida, ya'ni elektron demo papkasida yangi fayl qo'shamiz. U faylning nomi main.js bo'ladi.
Ushbu faylda elektron dasturimizni backend logikasi bo'ladi. Endi keling elektron JS'ni rasmiy veb saytiga kirib, bu yerda elektron dasturi qanday bo'lishi kerakligini ko'rib chiqamiz. Elektronni rasmiy sayti bu elektronjs.org. Demak, bu yerdan docs bo'limiga o'tamiz. Va pastroqqa tushib, mana bu creating your first app'ni tanlaymiz. Mana bu yerda elektron dasturni qanday qilish kerakligi kodi yozilgan. Dasturimizni yozishda mana shu koddan foydalanishimiz mumkin. Loyihamizga o'tamiz. Avvalo require yordamida elektron modulni yuklab olishimiz kerak. Buning uchun obyekt e'lon qilamiz va require orqali elektron deb yozamiz. Elektronni barcha API'lari mana shu elektron obyekti ichida joylashgan bo'ladi. Dasturimizni life cycle elektron ichidagi app obyekti orqali boshqariladi. Ya'ni mana shu elektron deb yozib turib, nuqta qo'yib app deb yozsak, mana o'sha obyekt. Endi elektronning ichida yana browser window degan class bor. Ushbu class yordamida yangi oyna, ya'ni yangi veb sahifa oynasi yaratiladi. Shuning uchun ham uning nomi browser window. Shuning uchun keling, bu yerda mana bu elektron obyektni to'liq olmasdan, balki bizga kerakli bo'lgan o'sha app bilan mana shu browser window'larni olamiz. Mana bu yerda uni o'chirib tashlaymiz, obyekt yozib app va browser window window'larni olamiz. Endi bitta win degan global obyekt yaratib qo'yamiz. Agar bunday qilmasak, garbage collection ro'y bergan vaqtda dasturimizning oynasi yopilib ketadi. Shunaqa bo'lmasligi uchun asosiy oynamizni mana shu win degan obyektda saqlashimiz kerak, global obyektda. Endi dasturimizni asosiy oynasini ko'rsatishimiz kerak. Buning uchun keling create window degan yangi funksiya yozamiz. Make function create window. Endi mana bu global win obyektimizni funksiyaning ichida yangi browser window klassiga initializatsiya qilamiz. Demak, win barobar new browser window. Endi bu yerda uni initializatsiya qilishimiz kerak, xossalarini. Wait xossasi yordamida oynani kengligi beriladi. Keling uni 800 qilamiz. Height xossasi yordamida oynani uzunligi beriladi. Uni 600 qilamiz. Endi background color xossasi yordamida oynani orqa fonni rangi belgilanadi. Uni ham xohlasak berib qo'yishimiz mumkin. Masalan, shunday qilib mana obyektni initializatsiya qilib oldik. Keyingi ishimiz mana shu win obyektida, ya'ni dasturimizning asosiy oynasida veb loyihamizni index.html faylini ko'rsatishimiz kerak. Buning uchun yozamiz. Demak, win.load URL. Endi bu yerda o'sha index.html faylini manzilini ko'rsatib boramiz. Backtickni qo'yamiz va ichida yozamiz. File slash slash. Endi dollar belgisini qo'yib, jingalak qavslar ichida o'zgaruvchi yozamiz. Dir name, ya'ni bu Node.js dagi hozirgi modulning papkasini bildiradi. Demak, dir name yana bitta slash dist. Uning ichida elektron demo degan papka bo'ladi va uning ichida index.html fayl joylashgan bo'ladi. Bu yerda muhim narsa shuki, e'tibor bersangiz, bu yerda faylning manzilida dist elektron demo va undagi index.html yozilgan. Hozircha loyihamizda bu papkalar mavjud emas. Dist papkasi Angular dasturimizni build qilganimizda paydo bo'ladi. Ya'ni Angular loyihamizning serverga deploy qilinadigan fayllari o'sha dist papkasida joylashgan bo'ladi. Elektron dasturimiz ham aynan o'sha dist papkasidagi fayllar bilan ishlash kerak. Shuning uchun bu yerda pastga src index.html emas, balki dist elektron demo index.html deb yozdik.
Endi mana bu win obyektini har xil event, ya'ni hodisalari bor. Biz ularni xohlaganimizga subscribe qilishimiz mumkin, ya'ni obuna bo'lamiz. Keling, avvalo win obyektini closed degan hodisasiga obuna bo'lamiz va o'sha closed, ya'ni o'yin yopilish hodisasi ro'y berganda mana shu win obyektini null qilib yuboramiz. Demak, yozamiz win.on metodi. Demak, agarda closed hodisasi ro'y bersa, chiziqli funksiya yozamiz. Win obyektini null qilib yuboramiz. Endi mana bu app obyektini ham xuddi winga o'xshab o'zini hodisalari bor. Keling, uni bir ikkita hodisalarga obuna bo'lamiz. Avvalo ready degan hodisasiga obuna bo'lamiz. Ready. Va ya'ni dasturimiz initializatsiya bo'lib ishlashga tayyor bo'lganda mana shu ready hodisasi ro'y beradi va unda mana bu create window funksiyasini chaqirib yuborishimiz kerak. Bundan tashqari app obyektini window all closed hodisasini ham handle qilamiz. Demak, app.on window all closed. Bu yerda ham chiziqli funksiya yozamiz. Agarda dasturimizning barcha oynalari yopilsa, mana shu hodisa ro'y beradi. Unda, demak, app obyektini quit metodini chaqirib yuborishimiz kerak. Faqatgina macOS uchun bu metodni chaqirmasligimiz kerak bo'ladi. Chunki macOS'da toki foydalanuvchi o'sha CMD queue tugmalarini bosmagunga qadar dastur backgroundda ishlab turishi kerak, ya'ni aktiv holatda turaveradi. Shuning uchun ham uni ustiga tekshiruv yozib qo'yamiz. Agarda process obyektini platform hodisasi teng bo'lmasa, Darwinga, ya'ni Darwin bu macOS'ni bildiradi. Shunday holatda demak dasturdan chiqib ketamiz. Demak, fayl saqlab qo'yamiz. Keyingi qiladigan ishimiz Angular dasturimizni qurib, elektronni ishlatib yuboradigan maxsus buyruqni package.json ga yozib qo'yamiz. Demak, package.json ni ochamiz. Bu yerda avvalo mana bu yerda main deb yozib qo'yamiz. Ya'ni main fayl bu main.json fayli. Undan keyin scripts bo'limiga yangi script yozamiz. Keling, uning nomini elektron deb nomlaymiz. Uni qiymat sifatida avvalo ng build buyrug'i ishlash kerak. Undan keyin elektron nuqta. Ya'ni npm run elektron buyrug'ini berganimizda mana shu ikkita buyruq ketma-ket ishlatiladi. Fayl saqlab qo'yamiz. Va terminal ochib uni tekshiramiz. Tozalab tashlab, demak npm run elektron deymiz. Bundan oldin Angular dasturimiz build bo'ladi va undan keyin o'sha build bo'lgan Angular dasturimiz elektron ichida ishga tushib ketadi. Mana ng build tamomlandi va elektron buyrug'i ham ishga tushdi. Lekin nimagadir elektronni oynasi paydo bo'lmadi. Buni sababi keling buni to'xtatib turamiz. To'zalib tashlab. Buni sababi mana bu create window'ni funksiyasini yopilish qavsini noto'g'ri qo'yib qo'yamiz. Mana bu yerda bo'lishi kerak edi. Fayl saqlaymiz va dasturimizni qaytadan ishga tushiramiz. Endi ng build tamomlandi. Shuning uchun elektron nuqta buyrug'ini bersak build bo'lgan Angular dasturimiz ishga tushadi, mana ko'rib turganimizdek. Bizda Angular loyihamiz desktop dasturi ko'rinishida ishlab ketdi. Mana shunday qilib, har qanday veb loyihasini elektron yordamida desktopda ishlovchi dasturga o'girishimiz mumkin. Bu dastur bizda hozir Visual Studio Code ichidan ishlab turibdi. Elektron dasturini har xil operatsion tizimlarda ishlovchi dasturlarga kompilyatsiya qilish uchun elektron packager degan npm paket ishlatiladi. Mana uni GitHub'dagi veb sahifasi. Mana shu elektron packager yordamida elektron dasturlarimizni
har xil operatsion tizimda ishlovchi desktop dasturlarga kompilyatsiya qilishimiz mumkin. Keling uni ishlatib ko'ramiz. Loyihamizda npm install electron packager deb yozib, keling uni global qilib o'rnatamiz. Mana u o'rnatildi. Endi dasturimizda Windows operatsion tizimiga kompilyatsiya qilish uchun quyidagi buyruqni beramiz. Electron packager nuqta, ya'ni hozirgi papka kichikcha electron version, ya'ni elektronning hozirgi versiyasi, uni package JSON'dan ko'rib bilishimiz mumkin. Demak, 7.1.10 ekan. Barobar deb yozib, versiyani qo'yamiz. Va platform kalit yordamida qaysi operatsion tizim beriladi? Win32. Enter bosamiz. Ushbu ishni bajarish uchun ham ozgina vaqt talab etiladi. Mana u tayyor bo'ldi. Demak, ko'rib turganimizdek, loyihamizni elektron demo Win32 264 papkasida mana bu yerda mana elektron dasturimiz paket qilindi. Keling uni ishlatib ko'ramiz. Demak, reveal in explorer papkani chekiramiz va mana elektron demoni ishga tushirib yuboramiz. Demak, mana loyihamiz desktopda ishlovchi exe dasturiga o'girildi. Uning ichida esa Angular yozgan loyihamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.